Odamlar bir kuni jam bo'ldi. Birdan tortib 9ga qadar. Eng birinchi bo'lib 1 keldi. Eng so'ngida 9 darbadar. Nolni taklif qilmadilar ham. Uni raqam bilmadilar ham. Maqtandilar rosa o'zaro. Kelib chiqdi oxir mojaro. Bir raqamlar boshidan berdi. 9 zo'rdek ko'ksini kerdi. 7 esa sirliman dedi. 6 undan qolishmas edi. 8, 5, 4, 2 hamda 3. Maqtandilar ne so'z bo'lsa tuch. Xullas kalom eng kichik bo'lib, 2dan ham teng kichik bo'lib, bir sharmanda sharmisor bo'ldi. Barcha raqam ustidan kuldi. Shu paytnogoh nol kelib qoldi. Bir uni shart yoniga oldi. Shu yo'l bilan o'ngga aylandi va ayovsiz jangga shaylandi. Hamma nolni yoniga tortdi. Uning qadri qimmati ortdi. 9 mahkam ushladi nolni. 90 bo'ldi ko'ring bu holni. Shunday qilib nol talash bo'ldi. Raqamlarga qiymat bosh bo'ldi. Shoyat manzur sizga bu qissa, ushbu error qissadan hissa. Kamsitmang hech cho'pni, hazni ham. Toshu kesak baland tasni ham. 7 emas 1000 o'ylab so'ng deng. 0 bo'lmasa 1000 ham birga teng.